Akalar, sizlar uchun puli yengil 06 topib qo'ydim, 87-yil. Rangi qora, baqlajon rang. Motor holatlari yaxshi turibdi, akkumulyatorlar. Ballonlariga kelsak, ballonlari ham yaxshi holatda turibdi. Ichki holatlari chexol polilar bo'lgan, barlarigacha bor. Orqadan ko'rinishlar. Bittasi aytadiki, 1,5ga Matiz beradi deydi. Matiz buni ishini qilolmaydi. Buni bagaj qo'ysa, olasiz, minasiz. Bola Yusufga qo'yayotgan. Ana biznikini ham qo'yib ko'ring. Nima, 1,5 ming motorlari. Telefon nomerini aytsak, ko'tadan olasiz bo'ladi. Moshinani narxi arzon, 16 million so'm kami bor.